Qizil ko'tdimi? Ha, manimcha bizni ko'rmay qoldi. To'xtat. Assalomu alaykum, inspektor Abdurahmonov. Assalomu alaykum, komandir. Komandir, hammasi joyidami yo bu narsa yoqmayaptimi? Yo'q, hammasi joyida. Bu kiyim boshqa, mashina bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Baxt oddiylikda deysiz-da? Baxt nimada bilmadim, lekin mani ishim nozik. Nima ish qilasiz? Bu sir bo'lmasa nozikligida. Aka, haligi odamlarga baxt ulashaman. Baxt ulashasiz? Qanaqa baxt? Tushuntiribroq gapiring. Komandir, shu tushib ko'rsatmasam ishonmaydiganga o'xshaysiz. Yuring, Baxt mashinadami? mashinada yuring. Keling. Qiziqdim lekin baxtga. Ha, Mana. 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 Qozonda olib ketyapsan baxtda? Komandir, bu oddiy qozon emas. Tushunmadim. Qozonga baxtning nima aloqasi bor? Nimaga Abdurahmonov?